Assalomu alaykum. Mana tentirab qo'yamiz. Abshkaga ko'cha tikib beramiz. Mana ish jarayonlari boshlandi. Mana 4 ta abshkani yechib oldi. Xudo xolisi bitgandan keyin yana qo'yamiz video. Mana ko'chani taqib oldi. Qo'shimchasiga podsvetka ham qo'yib berdik. Yani bitkenden keyin video qilamiz. Assalomu alaykum, mana jentramiz bitdi. Xudo xolisa mana qilinishlarimizni ko'rsatib boramiz. Mana podsvetka qilib berdik. Mana kuja qilib beramiz, abshkalarni. Bu ham bitta boshqacha atmosfera beradi salonga. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastki romanga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom etinglar, salomat bo'linglar.